Salom do'stlar, sizlar YouTube'dagi Uzbuxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib, like tugmasini bosish esingizdan chiqmasin. Bugun 2020-yilning 4-fevral sanasi, haftaning seshanba kuni. Bugungi video roligimizda pul toparlarni 20 dan ziyodisini narxlarini ko'rsatganmiz. Agar kanalimiz yoqqan bo'lsa, kommentariyada o'z fikringizni hamda klass bosishni ayamang. Agar kimdir reklama bermoqchi bo'lsa, описаниеda Telegram nomerimni qoldiraman. Telegram nomerlarimga texnikangiz haqidagi ma'lumotlarni yuborsangiz, kanalimizda bepul reklama qilib berishimiz mumkin. Marhamat, videorolikni tomosha qilamiz. Qani ketdik. Bu keyingi texnikamiz Ural so'ragan obunachilarimiz uchun. Bu Uralimiz 1989-yil ishlab chiqarilgan. Yoqilg'isi metan gazda 6 ta yangi baloni, metan gaz baloni bor ekan. Bu texnikamizning balonlari hammasi 6 tasi ham yangi havoni balon qo'yilgan. Bu texnikamiz hozirda Namangan viloyatida. Agar qiziqsangiz, albatta qolgan to'liq ma'lumotlar hamda narxi telefon raqamlarida. Marhamat. Bu texnikamiz zil so'ragan obunachilarimiz uchun taklif etamiz. Bu zil samotsval holati a'lo darajada ishlab turgan texnika. Bu zilimizning narxi $7000 deyaptilar, yana kelishiladi. Bu zilimiz hozirda Andijon viloyatida turibdi. Qolgan to'liq ma'lumotlar ekrandagi telefon raqamida. Marhamat. Bu keyingi texnikamiz gaz 53 so'ragan obunachilarimiz uchun. Bu 53 1986-yilda ishlab chiqarilgan dizel motorda ekan. Korobkasi zilniki. Balonlari hammasi 100% yangi deyaptilar. Bu texnikamizning narxi 32 million. Qolgan ma'lumotlar telefonda. Bu keyingi texnikamiz Ford Transit tezda sotiladi. Lyuks konditsioner 2011-yil ishlab chiqarilgan. Probegi 280 ming probeg. Metan gaz ekan, yoqilg'i metan gazda. Narxi $9600 deyilyapti. Bu Ford Transitimiz hozirda Andijon viloyatida turibdi. Qolgan to'liq ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlari. Marhamat. Bu keyingi pul topar texnikamiz avtobus Isuzu NP21 sotiladi. Holati yaxshi. Pul topar deganimga hozirda bu texnikamiz haqiqatan ham pul top turgan texnika. Toshkentda tayyor ishi bor. Tashkilotda yurib turibdi, pul ketiryapti. Bu texnikamiz, avtobusimiz 2010-yil ishlab chiqarilgan, holati yaxshi. Kraskasi umuman yo'q ekan. Bu avtobusimizning narxi $13000 deyilyapti. Yana kelishiladi. Bu texnikamiz hozirda Toshkent viloyatida. Qolgan to'liq ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlari. Marhamat. Keyingi texnikamiz UAZ Bartavoy sotiladi. Holati yaxshi, ishlab turgan texnika. O'zingiz ko'rib turibsiz, ana borti ham taxlangan, tent qo'yilgan. Holati yaxshi texnika. UAZ Bartavoyimiz 1987-yil ishlab chiqarilgan. Yoqilg'i metan gaz narxi $3000 deyilyapti. Yana kelishiladi. Bu texnikamiz hozirda Farg'ona viloyatida turibdi. Qolgan to'liq ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlari. Marhamat. Keyingi texnikamiz Mercedes-Benz Sprinter. Bu Mercedes'ning borti alyuminiy bort ekan. Uzunligi bortni 420, eni 2 o'yin. Holati yaxshi, ishlab turgan texnika. 1999-yil ishlab chiqarilgan ekan. Probegi 490 mingta yurigan. Holati yaxshi. Motori 602 turbina, turbo kompressorda, dizelda yuradi. Narxi $10500 deyilyapti. Bu texnikamiz Namangan viloyati Chust tumanida. Qolgan to'liq ma'lumotlar uchun ekranda. Bu keyingi texnikamiz Ford Transit tezda sotiladi. 1991-yil ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi, ishlab turgan texnika. 88 ming probegi yurgani. Korobka peredachisi mexanika ekan. Yoqilg'isi metan gaz, hech qanaqa barter yo'q deyaptilar. Narxi
67 million ekan. Bu texnikamiz hozirda Navoiy viloyati. Qolgan to'liq ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlari. Bu keyingi texnikamiz Hyundai Porter. 4-pozitsiya ekan. Bu texnikamiz 2008-yil Koreya davlatida ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi ishlab turgan texnika. Probegi 291 ming probeg. Yoqilg'isi dizelda solarkada yuradi. Narxi $8500 deyilyapti. Bu texnikamiz hozirda Farg'ona viloyatida turibdi. Qolgan to'liq ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqami. Bu texnikamiz o'z bag'riga 5 kishi hamda 1 tonna, 1,5 tonna yukni spokойно olib ketish imkoniyatiga ega. Bu keyingi pul topar texnikamiz haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, holati yaxshi ishlab turgan texnika. 1993-yil ishlab chiqarilgan ekan. Yoqilg'isi metan gaz. Bu zil samosuvalimizning narxi $14,000 deyilyapti. Bu texnikamiz hozirda Toshkent viloyatida turibdi. Qolgan to'liq ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlari. Texnikamizning holati yaxshi ishlab turgan texnika. Marhamat. Bu keyingi pul topar texnikamiz fura sotiladi. Hozirda pul topib turgan, Rossiya qatnab turgan tayyor biznes. Bu texnikamizning Tyagachi 2007-yil ishlab chiqarilgan ekan. Pritsebi ekranda ko'rib turibsiz. 2005-yil ishlab chiqarilgan, holati yaxshi ishlab turgan texnika. 105 kubalik ekan. Bu furamizning narxi $30,000 deyilyapti. Yana arzon bo'ladi. Qolgan to'liq ma'lumotlar ekrandagi telefon raqamlarida. Marhamat. Bu keyingi texnikamiz obunachilarimizni so'ragani uchun taklif etamiz. Bu texnikamiz yem-xashak o'radigan kombayn hisoblanadi. Buni o'z markasini aytib o'taman. Class Jaguar 690S 4x4 ekan. Oldini ham, orqasi ham tortadigan kombayn. Osonlikka botmaydi. Yili 1994-yil ishlab chiqarilgan. 4650 motochasi ishlagan ekan. Jatkasi RU 450 ekan. Texnik holati yaxshi ishlab turgan texnika. Narxini yana kelishiladi. Bu texnikamiz hozirda Namangan viloyatida turibdi. Qolgan to'liq ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlari. Marhamat. Keyingi texnikamiz Volkswagen Crafter. Holati yaxshi ishlab turgan texnika. Mayda magazini biznesi borlar uchun asqotadigan texnika. Bu texnikamiz 2008-yil Germaniyada ishlab chiqarilgan. Holati a'lo, dizelda yuradi, solarkada. Bu texnikamizning narxi $11,800 deyilyapti, yana kelishiladi. Bu Crafterimiz hozirda Namangan viloyatida turibdi. Qolgan to'liq ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz. Marhamat. Keyingi pul topar texnikamiz Ural Zil 131, holati yaxshi sotiladi. Bu texnikamiz 1981-yil ishlab chiqarilgan. Yoqilg'isi gaz metan, samosuval selxoz kuzov ekan. Motori moy umuman yemaydi deyaptilar. Mashina minishga tayyor, holati yaxshi. Mashinaning narxi $10,000 deyilyapti. Bu texnikamiz Jizzax viloyati Forish tumanida. Qolgan ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlari. Keyingi pul topar texnikamiz Volkswagen Gruzovoy. Holati yaxshi ishlab turgan texnika. Bu Volkswagenimiz Germaniyada ishlab chiqarilgan, 2008-yil perigon qilib keltirilgan ekan. Probegi 40,000 kilometr. Bu dizelda solarkada yurar ekan. Bu texnikamizning narxi $11,500 deyilyapti. Bu texnikamiz hozirda Namangan viloyatida. Qolgan to'liq ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlari. Marhamat. Bu keyingi pul topar texnikamiz haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, Zil Krokodil 133 tent qilingan, bartavoy, holati yaxshi ishlab turgan texnika, o'zingiz ko'rib turibsiz ekranda. Bu zilimizning ishlab chiqarilgan yili 1984-yil ishlab chiqarilgan, holati yaxshi, ko'k yashil rangda. 8 ta 100 talik metan gazi bor ekan. Bu texnikamizning narxi 100 million deyilyapti. Yana arzon bo'ladi. Bu texnikamiz hozirda
Qashqadaryo viloyatida. Qolgan ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlar. Bugungi videoroligimizdagi eng oxirgi texnika KAMAZ Bartavoy. Holati yaxshi, ishlab turgan texnika. Bu KAMAZimizga tent o'rnatilgan. Bu KAMAZimiz 1991-yil ishlab chiqarilgan. Yoqilg'i metan gazda yuriydi. Bu KAMAZning narxi $14,000 deyilyapti. Bu KAMAZimiz hozirda Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida turibdi. Qolgan to'liq ma'lumotlar uchun ekranda telefon raqamlari. Marhamat.